Assalomu alaykum. To'g'risi, Toshkent bo'ylab sayr qilish, tarixiy obidalarni ko'rib bir zum bo'lsa-da kundalik tashvishlardan qutulib, ma'nan orom olishni yoqtiraman. Bugun ham Toshkentning deyarli qoq markazida joylashgan Suzuk ota majmuasiga keldik. Boshqa tarixiy obidalardan bu maskanning farqi bolajonlarning ko'pligi. Atrof fayzga burkanganligidir. O'ylab qarasam, ana shu ziyoratgoh majmualariga nafaqat yosh kattalar, balki yosh avlod vakillarini ham tez-tez olib kelishsa, aynan ana shu yerdagi Suzuk ota tarixiy majmuasi haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lishadi va bu tanishuv ularning xotiralarida bir umr muhrlanib qoladi. Tasvirga olish jarayonida shunga amin bo'ldimki, bu maskanda o'quvchilar, bolajonlar ketma-ket kelib ustozlari tomonidan Suzuk ota haqida turli ma'lumotlar bilan tanishtirilyapti. Suzuk ota tarixiy majmuasi ham fayzli go'shaga aylangani rost. Xo'sh, Suzuk ota kim bo'lganlar? Nima uchun aynan ularning ismlari shu vaqtga qadar saqlanib qolgan? Buni aniqlashni boshlaymiz. Sayram tarixi risolasida Suzuk ota haqidagi quyidagi bitiklarni o'qiysiz. Sulton Xo'ja Ahmadning qizlaridan bo'lgan nabiralari erdilar. Yosh bolalik vaqtlarida bobolarining xizmatlariga borur edilar. Nogoh bobolarining nazari muboraklari tushib, muhabbat bilan aytdilarki, "Mening Suzugim, xush keldingiz. Shuning mardumlar Suzuk ota" deydilar. Yani ota bobolarimizga bir sifatga ham qarashgan. Masalan, zangi bu degani bilan u zangilagan rangli bo'lmaganlar, qora bo'lganlar. Avfaytda qora degan so'zning ma'nosi zangi. Annaqasida, misol uchun, ko'pchilik avlodlarda nori bor, holi borlarni biz hozir holdor yoki holbek, holmat, anvar deymiz. Ana o'sha ma'nodan kelib chiqqan holda ularda hol bo'lmaganda yuzlari qorachadan kelgan bo'lgan. Shuning uchun zangi deyilgan. Endi xususan Suzuk otaga keladigan bo'lsa, Suzuk ota hammamiz bilamizki, o'sha Turkistondagi Ahmad Yassaviyning suyukli navaralari bo'lgan, Ahmad Yassaviyning bitta qizlari bo'lgan va kuyovlari o'sha Qarchag'aylardan bo'lgan, o'sha Qarchag'ay qishlog'idan chiqqan bo'lgan va ularning uch o'g'li bo'lgan. Uchta o'g'illi uchalasiga ham sifat berilgan. Misol uchun Suzuk otaning ismlari Mustafoqul bo'lgan. Suzuk ota deyilishiga sabab yoshlikdan erkatoy, misol uchun hozir ham oddiy odamlar ham eng kichkina farzandini ani kenjatoyim, erkatoyim, Suzugim, chiroyligim, bir chiroyli laqamchalar yoki chiroyliga chaqiruvchi ismlar bilan chaqirishadi. Xuddi shunday kelib chiqqan holda Suzuk otani ham o'sha suzukligim degan ma'noda kelib chiqqan, ya'niki suyuklik ma'nosini buzilishi. Yoki forschadan oladigan bo'lsa, suykal degan so'z bor, ya'niki unda ham buzilish. Xuddi misol uchun hozir biz Talas daryosini Keles daryosi deymiz. Hozir vaholanki Talas daryoni davomi degan ma'noda ketgan. Mustafoqulning o'smirlik chog'idanoq yoshiga nisbatan ancha zukko, aqlli bo'lgani haqida turli ma'lumotlar, rivoyatlar bor. Balog'at yoshiga yetgan karomatlar sohibi Mustafoqul otasi Ahmad al-Qorachig'ining yo'llanmasi bilan Toshkentning Beshyog'och dahasidagi Chuqur ko'prik, Mirlar va Chaqar mahallasi oralig'idagi joylarga yetib kelgan. U o'zini makon tutgan joyda birga kelgan do'stlari, hunarmand ustalar bilan birgalikda turar joylar, ilm oluvchi talabalar uchun hujralar qurishga kirishadi. Suzuk otani umuman mana shu Toshkentga kelganlarda barcha hunarmandlarning piri deb hisoblashar edi. Endi aslida Suzuk ota o'zlari nafaqat deylik mohir hunarmand, ular endi yog'och o'ymakorligi bo'yicha juda bir katta yetuk usta bo'lganlar. Axir bu inson Ahmad Yassaviyning suyukli nabirasi bo'lgan. Xo'ja Ahmad Yassaviy Yassaviy tariqatining asoschisi, o'zining yoki yana qizi Gaftar Xushtoch begimdan tug'ilgan mana shu o'g'ilni Mustafoqulli otasi Ahmad Ali Qorachug'iy, ya'ni ularni xalifalari, muridlarining farzandi ham muridlari bo'lgan xalq orasida faqatgina o'sha
nima Bobo Ali deyishadi, Xo'ja Ali deyishadi. Aslida Qorachog'i chunki Qorachog' qishlog'ida tug'ilgan. Mana shulardan tug'ilgan kenji o'g'il farzand Ahmad Yasaviy bobomizni qoida yaxshi ko'rgan. Kirishdan oldin oyog'imizni yechamiz. Endi bu hamma deylik ziyoratgohlarda, ulug' avliyo joylarda, masjid bo'lsin, maqbara bo'lsin, albatta shunaqa bir odobi bor, oyoq kiyim bilan qoidalari, ziyorat tartiblari bor. Oyoq kiyim bilan kirmasdan, masalan shu oyoq kiyimimizni yechib, undan keyin ichkariga kiramiz. Bismillah deb turib qadam ranjida qilish nazarimda bu dinimizni arkonlaridan ham hisoblanadi. Zarif opa, mana suzuk ota dafn etilgan maqbaraga ham kirib keldik. Hozir mana ko'ryapman, shuncha mahobat bilan bezatilgan naqshinkor bir jilolarni ko'ryapman-da, guvohi bo'lyapman. Tashqarida esa bolalarni bevosita varag uchrashlari, dam olishlar, turistlarni esa qadami uzilayotganligi. Nimaga shuncha suzuk otaga bo'lgan e'tibor? Qadimda tarixda boshqa duradgorlar ham o'tgan-ku degan savol ham tug'ilyapti. Albatta, bu savolni kutgan edim. Haqiqatdan qancha mohir ustalar o'tib ketishgan, qanchalar nomlari masalan o'sha peshtoq bo'lsin, eshiklar bo'lsin, deylik bir minoralarmi yoki boshqa bir joylarda nomlari qolgan, izlari qolgan. Suzuk ota nafaqat hunarmandlarning piri hisoblangan. Bu inson avvalambor butun turkiy xalqlarning suyukli piri ustozi Xo'ja Ahmad Yasaviyning nabirasi. Yasaviya tariqatini xususan mana shu Toshkent shahri, Toshkent vohasi hududiga yoyilishida ham albatta Ahmad Yasaviyning o'zining nihoyatda katta bir tarixiy obro'si ahamiyati bor va suzuk otani, ya'ni o'sha Mustafaqul haqiqiy ismlari Mustafaqul otalari Ahmad Ali Qorachog'i duo fotihalar berib, aynan Shoshga jo'natgan. Shoshga jo'natgan chunki Shoshdan Toshkentda mana shu vohadan bir katta umid bo'lgan. Kelgusida bu voha, bu hudud eng katta ma'naviyat, islom taraqqiyoti o'choqlaridan biri bo'lib qolishi so'zsiz. Shuning uchun Suzuk ota berga kelishlari ham bejiz emas. Bu yerga kelib, bu yerda uy joy qilib yana bunga qo'shimcha ravishda Turkistondan, ya'ni Yassidan, Turkistondan bir qancha olimlarni, hamkasblarini keltirgan. Toshkentlik, shoshlik mohir hunarmandlar bilan ana o'sha hunarmandlarning san'ati uyg'unlashib borib, keyinchalik mana shu katta hudud juda bir mashhur hududga aylanib ketadi. Va mahallaga Suzuk ota nomi beriladi. Shunaqa bir achinarli holatlar bo'lganki, bu mahalla bir paytlari o'sha ateizm gurkiragan paytlari Bauman, Komintern degan nomlar bilan yuritilgan. Ushbu majmua nafaqat tabiat injiqliklariga, vaqti kelganda tarixning mudhish zarbalariga guvoh bo'lgan. Maqbara ichiga hatto temir zavod kabi ishlab chiqarish obyektlari joylashgan. Men shu mahallada yashab qotdi bo'lganman. Bolalik yillarim shu mahallada o'tgan. Bitta narsani hozir aytib ketaman shu joyda. Shu mahallada yashab katta bo'lganman, lekin ancha kichkina paytim bo'lgani uchun bu yerda shunaqa yodgorlik binolar borligini farqiga bormaganman. Lekin 7-8 sinfda o'qiydigan paytlarimda 5-6 sinfda o'qirmidim. Maktabdan ekskursiyaga olib kelishgan. Bizani aynan shu yodgorlikda joylashgan, masjid binosida joylashgan, emal pasuda zavodi joylashgan paytida ana o'shanda zavodga, aynan yodgorlikka emas, zavod uchun ekskursiyaga olib kelishgan. Men kirib zavodda ishlar bilan sirlash sexi bor edi, mexanika sexlari bor edi. Ana o'sha ishlar bilan tanishayotgan paytimda qarangki, shu kelajakda arxitektor bo'lar ekanman, shu kasbni egallar ekanman, nimagadir o'sha paytdayo zavodni pechlardan qorayib ketgan shiftlarga,
masjidni shifti, devorlariga rahmim kelgan. Chunki o'sha paytda yo aqlim yetgan, bunaqa shiftlar, bunaqa gumbaz vasta toqli shiftlar oddiy joyda bo'lmasligiga aqlim yetgan bo'lsa kerak. Men tarixiy majmua ekanligini o'shanda payqagan. Yo'q, o'shanda payqaganman hamda masjidni bu ko'rinishini ko'rib, qorayagan devorlarini ko'rib, gumbaz ichi qorayib ketganini ko'rib achinganman. Masjiddan yilla davomida metal pasuda zavodiga aylantirilgan, katta zavodga aylantirilgan, lekin shu joydan murlardan chiqayotgan qora kukullar, betdan chiqayotgan demak hidli, zararli tomonlaridan mahalla ahli bezor bo'lgan hamda 1989-yilda zavod Bekobodda yangi qurilgan binoga ko'chirib olib ketilgan. Suzuk ota mahallasi Ko'hna Toshkentning eski shahar qismida shaharning Samarqand darvoza, Ko'kcha darvoza, Beshyog'och darvozalarining o'rtasida joylashgan. Uning ikki tarafidan quyi bo'z suv va chuqur ko'prik arig'i oqadi. Bu mahallada joylashgan Suzuk ota majmuasi dastlab maqbara, masjid, mezanali chortoq va kirish qismi xonalardan iborat bo'lgan. Keling, bugungi dasturimizda aynan maqbara haqida gaplashsak. Sababi yuksak tarixga ega bo'lgan Suzuk ota majmuasini birgina dasturda to'liq yorita olmasligimizni his etdik. Shu bois maqbaraning me'moriy yechimi borasida kerakli ma'lumotlarni to'pladik. Bu joyda oldindan shu qadimgi yodgorliklar, binolar saqlanib qolgan. To'g'ri, ko'pchilik uchun bu nom, bu joyda shunaqa tarixiy qiymatga, me'moriy qiymatga ega bo'lgan yodgorliklar, yodgorlik binolarini borligini ko'plar bilmasdi. Eski shahar qismigagina ma'lum bo'lgan yodgorlik bugungi kunda hozirda katta ta'mirlash, tiklash ishlari natijasida katta ziyoratgohga aylantirilgan. Bu ziyoratgoh lekin hozir faqat eski shahar qismigagina emas, butun Toshkent shahriga, hattoki o'sha qo'shni shaharlardan keluvchi demak sayyohlar, ziyoratchilarga ham tanish. Chunki biz bilamiz, bir necha yillar avval demak Toshkentni Hazrati Imom majmuasida majmuasi ziyoratgoh qilindi. Tiklash, ta'mirlash ishlari bajarildi-da, bu shahar registoni deb biz nomladik. Toshkent shahrini registoni deb. Undan keyingi yillarda, aniqroq 2017-yildan boshlab, demak Suzuk-ota ziyoratgohi ham mana shunaqa Hazrati Imom majmuasi ziyoratgoh joyiga tenglashtirildi desek bo'ladi. Endi avvalgi ko'rinishi yo'q hozir, sababi bu salkam 8 gektar deylik maydonga ega bo'lgan bu katta hudud to'liq rekonstruksiya qilindi, lekin asosiy narsa shuki, Suzuk-ota qabrlari o'sha 5 ta qabr aynan o'sha saqlangan joy ustida mana shu maqbara ko'tarildi. Maqbaraning o'rni ham, Suzuk-ota masjidining o'rni ham saqlanib qolgan. Faqat ustiga yangi maqbara qurildi. Buning sababi bor. Chunki Sohibqiron Amir Temur tomonidan o'sha 14-asrda bu yerda bir qator maqbaralar bilan birgalikda, ya'ni Toshkent atrofida hududlarni oladigan bo'lsak, xuddi shu singari Suzuk-ota maqbarasi va masjidi qurilgandi. Lekin bir narsani ham eslashimiz kerakki, 1947-yil Ashxobod zilzilasi sodir bo'lgan. Ana shu vaqtda o'sha maqbaraga anchagina shikast yetkazilgan. 1996-yil xalq tomonidan yana bir maqbara bunyod etilgan. Lekin shu narsani hisobga olishimiz kerakki, har bir o'zining davrida o'ziga yarasha bir muammolari bo'lgan. Chunki bir paytlar bu yerda temir buyumlar ishlash bir artilleriya zavodi ishga tushirilgan. Uni albatta ta'siri bo'lgan bu qadimiy oldingi eski maqbaraga. Yoki bo'lmasa deylik, o'sha vaqtda munosabat bu joyga, bu anchagina tor joy bo'lgan. Esimda borki, mana shu maqbara o'z o'rnida turibdi. Uni ro'parasi Suzuk-ota masjidi bo'lgan. Endi mana bu yerlarning hammasi mahalla bo'lgan. Mahalla bo'lgan, hattoki shu odamlarning uyini ichida qabrlar bo'lgan. Mana hozir ochib turibdi. Endi Nariyoda Zangiota mahallasi bor. O'sha Zangiota mahallasi hududini maktab hovlisida juda buyuk inson Naqshbandiya tariqatini deylik o'sha namoyonlardan biri Xo'ja Nuriddinning maqbarasi bor. Suzuk otaning maqbarasi ham xuddi shu Xo'ja Nuriddinning maqbarasiga o'xshab ketadi, lekin undan kattaroq edi. Yana ba'zi ma'lumotlarda Suzuk ota bir qancha karomatlarga ega bo'lganlar deb ham keltirilgan. Bu meni lol qoldirdi. To'g'ri, tarixchilar, manbalar ko'p, ammo
barining zamirida haqiqat mavjudligiga ishonging keladi. Voyaga yetganlarda ikkita karomat ko'rsatganlar deb rivoyat keltiriladi bu. Birinchi karomatlari o'sha dalaga chiqqanlarida o'sha bir kun kelib dalada ishlayotgan bo'ladilar-da, adalariga yordamlashmoqchi bo'ladilar-da, adalari o'qotlanib chiqib kirib chiqquncha, ana hozirgi kunda dalani o'tash degan tushuncha bor. Ana o'sha o'tash, ya'niki begona otadan tozalash. O'shanda shunaqa karomat ko'rsatiladiki, u karomatda okalari ko'rib qoladi, ikkita okalar. Keyin adalariga yetib berishadi. Mashnaqa bo'ldi. Karomat ma'nosiki o'tli yo'qolib qolgan, begona o'tli yo'qolib qolganda, ekilgan o'tli qolganda bemalol o'rib olishgan. Endi o'sha ma'nodan kelib chiqqan holda u birinchi ko'rinishlari bo'ladi. Ikkinchisida bu yoqqa kelib bir joyga borishadi-da, o'sha yerda o'tda ham xuddi shunaqa bo'ladiki, ya'niki ikkita daryoni cheti bo'ladi. O'sha ikkita jarayon chetida bir-biriga nisbatan balandligi pastligi bo'ladi. O'shanda daryoni endi rivoyatlarga keltirilishi to'xtatish ma'nosigacha boradi. Lekin u sal afsonaroq bo'lib qoladi, lekin o'sha daryoni oqadigan soyidan sel oqmaydigan bo'lib qoladi. Mana bu ham bitta karomatni ko'rinishi deb ko'rsatishadi. Suzuk otamiz ham shunaqa qilganlardan keyin otalar aytadilarki, o'zing borgan nasibingni topgan deydilar, chunki bilimni juda kuchli olgan bo'ladilar. O'zi asli Buxoroga ketayotgan bo'ladilar va Buxoroga ketayotganlarida shunaqa bo'ladiki, Buxoroni yo'lida Toshkent turadi va o'sha Turkistonga ketayotganlarida Toshkentga joylashadilar. Aynan mana shu bizlar yaqinlagacha Samarqand Makro deydigan joyimiz bor, o'sha yerda Chuqur ko'prik deyiladi. Eski nomi Chuqur ko'prik deyilgan, keyin xalq orasida Suzuk o'ti degan nom bo'lgan. Endi joylashlariga birinchi sabab o'sha yerda o'tloq bo'ladi va tozalab chiroyli qilib qilinadi. Keyin yurtlariga xat yozib, yurtlaridan hunarmandlarni taklif qilinadi. Va shuni hisobida o'sha hozirgi bizni biladigan Chorsuni jar qismini orqa qismida hunarmandchilik rastalari paydo bo'ladi. Agar hozir ham ko'radigan bo'lsa, misolchi tunkachilar, jar orqasida u yo davomida 5 yilchilar taxta bilan ishlovchilar va aytmoqchi bo'lgan u Chorsuni o'sha kallaxona pastgacha zarqaynlargacha to'liq hunarmandlarni rati qator joylashib qo'ygan. Ana shundan kelib chiqqan holda. Endi kelib joylashganlarda ular birinchi qilgan ishlari o'sha joylarni obod qiladilar. Agar endi misol uchun toshkentliklar ko'p biladi, o'sha joyda oldin jar bo'lgan. Ko'pchilik bilmaydi. Biz yoshligimizda ko'rganmiz. Hozir anaqa tarafdan Samarqand darvozalaridan keladi-da, jar sport kompleksi o'rnida jar bo'lgan oldin. Ha, masalan, hozir hozirgi Chorsu, o'sha paytdagi Moskva gastinitsasini to'liq Beruniy ko'chasi bo'lmaganda, Beruniy o'sha Chorsu gastinitsasi aylanib o'tilgan. Jar sport kompleksi bo'lmagan. Jar sport kompleksining o'rnida Chorsu gastinitsasi stankasi bo'lgan, ya'niki avtomobil turargohi bo'lgan. Ana o'sha joy joylashgan bo'lgan. Endi kelayotgan insonlarning ko'pchiligi, masalan, har birta tumanni, 4 ta tuman bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda 19-chi asr oxiri 20-chi asr boshlarida har birta tumanni o'zini hojisi, shayxi bo'lgan. Suzuk o'ti Ko'kchida joylashganlardi, lekin Ko'kchida yana bitta shayximiz bor. Shayx Zayniddin bobo borlar. Ikkalovining yashash davrligi bir xil, ikkalovining karomatligi ham bir xil. Ikkalovining bir-biriga endi bo'lishi mumkin-ku, lekin Suzuk o'ti ancha oldin yashab o'tganlar. Maqbara keyinroq qurilgan. Suzuk o'ti masalan 1140-yilda tavallud topganlar deb ko'rsatiladi, 1217-yilda olamdan o'tganlar deb ko'rsatiladi. Endi Shayx Zayniddin bobo taxminan 14-14 asr oxiri 15 asr boshlarida yashaganlar. Lekin ikkalovligini, maqbaraligini vujudga kelishi bir xil vaqtda. Bu narsani orasiga yana Shayxon Tohirni ham kirgizishingiz mumkin. Shayxovani Tohir qabrlarini ustidagi maqbara ham taxminan 14 asr oxiri 15 asr boshida ko'rsatiladi. Demakki, hammaligini maqbaralarini qayta tiklanishi, vujudga kelishi, unga o'sha alohida e'tibor berilishi aynan Temuriylar davri bilan bog'liq. Nafisa opa, hozir mana qo'lingizdagi bir kitobga ko'zim tushdi. Aynan Suzuk ota ziyoratgoh joyi maskani bilan bog'liq bo'lsa kerak, hoynoxoy. Aynan bu yerda bevosita tarixi ham, o'tmishi ham, aynan bu Suzuk ota haqidagi batafsil ma'lumotlar ham keltirilgan bo'lsa ajab emas. Mana shunaqa yodgorliklarni yoshligi tanishtirishdi. Demak, shahrimiz, qolaversa respublikamiz hududida joylashgan yodgorliklarni tanishtirishda, xalqqa tanishtirishda bir qator ko'rsatuvlarning roli juda ham katta. Shu qatorda mana Toshkent nomi ko'rsatuvini etish kerak. Shu paytgacha juda ham ko'p ko'rsatuvlarda yodgorliklarni targ'ib qilib yurgan bo'lsam,
Aynen ama Suzgota mahallesi hakkında gapirganimda, ben özüm mahallem bo'lgani uchun ham bir chuqurroq kirib, boshqacha bir ahamiyat bilan gapiraman. Shuning uchun ancha yillar davomida, demak, aynan Suzgota mahallasi haqida ham intervyu berib yurgan paytimda, demak, men niyat qilib qo'ydim shu ma'lumotlarni bitta qilib to'plash. Demak, tarixchilar to'plagan aynan Suzgota shaxsiga tegishli ma'lumotlar bilan o'zim to'plagan arxitekturaga tegishli, bino arxitektura, yodgorlik arxitekturasiga tegishli ma'lumotlarni bitta qilib jamlab, bir kichkina bo'lsa ham kitobcha chiqaraman degan niyatda oldimga qo'ygan edim. Mana o'tgan yili Asqar aka Obidov hamda o'zim nomimdan shu kitobchani Suzgota ziyoratgohi deb nomlab kichkina kitobcha chiqardim. Avval boshi bu majmuaning qaysi bir yerida eski tarix detallari saqlanib qolgandir deb o'ylagandim. Ammo mutaxassislarimizning tushuntirishlaricha majmua to'la-to'kis yangitdan qurilgan. Haqiqiy Suzuk ota maqbarasi va madrasalari chizmalari asos qilib olingan asllik saqlanib qolishga harakat qilingan. Maqbara ostida ham Suzuk ota va ularning ikki shogirdlarining qabrlari mavjudligi ham rost. Hamma zamonlarda, hamma davrlarda maqbara bo'lgan, masjid bo'lgan. Agar biz, masalan, 14-asrda Sohibqiron Amir Temur tomonidan bunyod etilgan masjid va maqbarani nazarda tutadigan bo'lsak, nimalar bo'lmagan xalqimiz tarixida, lekin bu ikki muqaddas joy, maqbara va masjid bo'lgan. Hattoki o'sha o'tgan asrning eng qiyin davrlarida ham maqbara bo'lgan. To'g'ri, bunaqa ko'rinishda emas. Chunki bunga yopishtirib, ali temir buyumlar ishlab chiqaruvchi zavod ishlagan. Albatta, hududi bir muncha torayib qolgan, bu yerda mahallalar bo'lgan, uylar bo'lgan. Biz kichkina bir ko'chaning ichidan kirib kelardik bu yerga. Mana hozir ko'rdingizmi? Hozir ochiq, har tomondan ko'rinib turibdi. Albatta, unaqa emas edi. Lekin shu narsani ham esdan chiqarmaylik. Zilzila 1947-yil Ashxobod zilzilasi nihoyatda dahshat bo'lgan. O'shanda o'sha vaqtga maqbaragancha shikast yetkazilgan. Undan keyin mustaqilligimizdan keyin mustaqillik yillari bu yerda yana bitta maqbara bo'lgan. To'g'ri, endi bu bunaqa ko'rinishda emas. U anchagina sodda, oddiy bo'lgan. Suzuk otani mavqeini, bu insonni qaysi avloddan ekanligini, Ahmad Yasaviyning suyukli nabirasi ekanligini hisobga olib, mana shu yerda yashab, qancha odamlarga shu insonni nafi tekkan, masalan, mehri ko'rsatganligi, bu yerlik xalq bu insonni pirim ustozim deb e'zozlagani asosiy sabab bo'lganki, mana shu yerda bir katta majmua yuzaga kelishdi. Yana bir katta deylik, ijtimoiy siyosiy bir katta sabab shundaki, turkiy xalqlarning buyuk pirlari ustozlarining ta'limotlarining ahamiyati bugungi kunda nihoyatda muhim. Sababi islom taraqqiyoti tushunchasi bugun juda keng yoyilgan. Poytaxtimiz Toshkent mana shunday sanoqli shaharlardan markazlardan biri hisoblanadi. Bilasizki, bejizga emas, Toshkent yoki Buxoro ko'hna shaharlarimiz islom taraqqiyoti rivojiga, ahamiyatga bag'ishlangan katta-katta nufuzli anjumanlarni eng asosiy delik nuqtalaridan hisoblanadi. Shunday ekan, Toshkentning markazida mana shunday majmuaning yaratilishi o'sha islom taraqqiyotining bugungi kunda xalqaro, qolaveringki, mana shu planetar ahamiyatini biz inobatga olishimiz kerak. Ushbu majmua hozirgi kunlarda juda fayzli makonga aylangan. Bolajonlarning sho'x shodon kulgisi, kattalarning gurungli suhbati, go'zal tabiat Suzuk ota majmuasiga o'zgacha shukuh qo'shib turibdi. O'ylaymizki, bu go'zal maskan Suzuk otaning naqadar qalbi pok va yaxshi inson bo'lganliklaridan bir dalolat beradi. Siz ham oqshom yoki aksincha sahar payti bir keling. Aytganlarimizga guvoh bo'lasiz.